75 million so'm aytib turibdilar. Hali motor ochilmagan deydi. Mashina 49 535 kilometr yurib turibdi. Оформление pulni olib keladi. Nomer texpasport bilan оформление. Noldan chiqarib beradi. 127 kilometr ekan. 172. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugun, xudo xolasa, 2026 yil 17 may sanasi, haftani bozor kuni. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani mashina bozorindamiz. Xudo xolasa, sizlarni bugungi narx-navolar bilan tanishtirib o'tamiz. Video birdan layklarni bosib, kommentariya o'z fikrlaringni yozib qoldiringlar. Sizlarga shunday manfaatli videolarni chiqarishda davom etamiz. Qani bo'lmasam, bir qator narx-navolar bilan tanishtirishni boshlaymiz. Spark mashina bo'ladi. 2020 yil, ikkinchi pozitsiya bo'ladi. Metan yumshoq balonlari bor. Mashinani tashqi ko'rinishi. Так. Mashina ichki holatlari bilan tanishtirib o'tamiz. Mashina ichki salonlari. Так. Mashinani yurgan kilometri 97 ming kilometr yurib turibdi ekan. Usta, necha so'm deb turibsiz buni? 82 million so'm aytilib turibdi, kelishib qaytib beradilar. Xudo xolasa, telefon nomeri aytib bering. 97'den 97 349 349 97 77. 97 77 telefon etib bemalol murojaat qilaverasiz. Navbatdagi mashinamiz 2015 yil Gentra avtomobili bo'ladi. Avtomat full pozitsiyasi. Mashina tashqi ko'rinishi. Metan bor axir bunday. Ha, propanmi? Propan поколение qo'yilgan ekan. Mashinani ichki holatlari bilan bir qator tanishtiramiz. Так, kilti yo'q ekan. Пробег i necha uni? 190. 190 ming kilometr yurib turibdi ekan. Necha so'm aytamiz mashina? 90 ang. 90 deb turibdi, xudo xolasa kelib ustida kelishib, ko'rib savdolashaverasiz. Bolalar paket ekan. Telefon nomeri aytib berasizmi? 99 99 053 86 19. Navbatdagi mashinamiz Cobalt 2025 avtomat avtomashinasi bo'ladi. Mashina tashqi ko'rinishlari. Так, mashina balonlari, mashina ichki holati. Mashina ichki holati, mashin mila o'zgartirilgan dedi. O'zi 4000 yurib turibdi dedi. Egasi bilan telefonlashib so'rayverasiz, mashina kelib ko'rasiz. Necha so'm aytamiz? 148 million. 148 deb turibdi, kelishib beriladi ha. Telefonlashib ustunda kelishib savdolashaverasiz. Telefon nomer 99 99 973 973 61 61. 61 61. Navbatdagi mashinamiz 2017 yil Gentra avtomobili bo'ladi. Mashina tashqi ko'rinishi yumshoq balonlar qo'yilgan. Поколение metani bor. Mashina ichki holatlari, multirollar ustidan ketilgan. Mashina orqasi чехол poliklar to'shalgan. Пробег i 262 500 kilometr yurib turibdi. Так, mashinani narxini 75 million so'm aytib turibdilar. Xudo xolasa, ustunda kelishib gaplashib olaverasiz. Telefon nomeri aytib beramizmi? 93 dan 774 16 16. Navbatdagi mashinamiz Damas, birinchi pozitsiya, 99 yilda ishlab chiqarilgan. Mashina tashqi ko'rinishlari. Mashina родной deb turibdi. Краски hamma yeri родной deydi. Так. Mashinani ichki salon holatlari lekin аккуратный turibdi. Сиденье lari, hamma narsasi joyida. Mashina necha yurib turibdi dedinglar? Mashina 74 ming kilometr yurib turibdi deydi. Hali motor ochilmagan deydi. Necha so'm aytamiz mashina? 32 million so'm aytilib turibdi. Ustunda 1-2 so'm qaytib kelish beriladi. Telefon nomer 77 102 77 102 80 00. 80 00. Navbatdagi mashinamiz Cobalt 2021 yil mexanik pozitsiyasi bo'ladi. Metan ustidan ketilganmi? 3 oy bo'lgan, toza metan qo'yilgandan. Mashina tashqi ko'rinishi, mashina ichki salon holatlari bilan tanishtirib o'tamiz. Пробег i 11 227 kilometr yurib turibdi. Подогрев сиденья bor deydi. Так. Mashin ajoyib holatda saqlangan mashin. Bir qo'l mashin. Bir qo'l mashin. Egadanmi bu? O, salondan bir qo'l, texpasport o'zgarmagan. Texpasport o'zgarmagan. Так, telefon nomer 91dan 91 84 70 70 91 384 70 70 70 70. 145 million, ha, 130 million kelishamiz. 130 million so'm aytilib turibdi. Ustida kelib 1 so'm yarim so'm qaytib kelishib olaverasizlar. Onam tushib. Navbatdagi mashinamiz Cobalt avtomobili, mexanik bo'ladi. Yili necha deding? 2020 yil. 4 toza balon, bo'sh balon qo'yilgan. Mashinaning ichki holatlari. Chexol poliklar qo'yilgan. 106 344 km yurib turibdi. Metani bor. Mashinada metan bor. Konditsionerlar ham законный ishlab. Konditsionerlar ishlab turibdi. Necha so'm aytamiz mashina? 100 million so'm beraman. 100 millionga beriladi. Telefon nomer 94lik 94. 389 92 62. 94lik 389 92 62. 92 62 telefoni bemalol bog'lanasiz. Navbatdagi mashinamiz 2005 yil Matiz avtomobili Pollux varianti bo'ladi. Mashinada metan yo'q dedingiz. Mashin benzinda yurib turibdi. Mashina tashqi ko'rinishi. Mashina ichki holatlari. Chexol yo'q ekan mashinada, polik bor. Mashina probegi 246 686 km yurib turibdi. Так, mashinada расход bormi? Avtol paptoliymi? Motor ходовой taraflama. Motor remontdan kelgan. Telefon nomeri ayting. 90lik 90lik 594 594 65 55 65 55 puli necha so'm dedi? 22'den. 22 million gelişip qaytib beriladi ustida. Kelishaman ularga. Navbatdagi mashinamiz 2020 yil adang 2020 mexanik varianti bo'ladi. Cobalt avtomashinasi. Mashina balonlari aloqa holatda. Metan bor. Tayyor mashina. Chexol poliklar to'shalgan. Mashin 49 535 km yurib turibdi. Halol dedi 1000%. Polni tekshirib olaveradi bu. Ustalar bilan gap yo'q. Tak. Telefon nomer. Yog'mi ya? 95 233 67 47. 95 233 67 47. Telefon etib bemalol bog'lanaverasiz. Navbatdagi mashina 2021 yil Cobalt avtomashinasi bo'ladi. Avtomat korobka. Mashina toza balonlar qo'yilgan. Metan bor. Gap yo'q. Mashinaning ichki holatlari chexol poliklar to'shalgan. Akkuratli mashin 92 773 km yurib turibdi. Necha so'm aytamiz mashina? 116 million so'm aytib turibdi. Xudo xolasa ustida 1 so'm yarim so'm qaytib kelishib beriladi. Telefon nomeri 93 108 14 81. Bemalol telefon qilib bog'lanaverasiz. Navbatdagi mashinamiz Cobalt mashinasi 2024 yil avtomat variantidan bo'ladi. Mashina balonlari normal holatda. Так, mashinani ichki salonlarini xato ko'rsatamiz. Так, 81 411 km yurib turibdi ekan. Так, mashina necha so'm aytamiz? 140. 140 million so'm aytilib turibdi. Qaytib kelishib beriladi. Kelishib tamam. Probegi halol-ku. Tekshirtirib olaman. Polni. Polni ko'rsatib Gap olaman. yo'q. Telefon nomeri 90lik 90lik 662 662 34 34. 34 34. Keyingi mashinamiz Spark mashinasi 2018 yilda ishlab chiqarilgan mexanik varianti bo'ladi. Mashina balonlari o'rta holatda. Mashina metan bor. Mashina metan ustiga qilingan, chexol poliklari bor. Mashin obu ha 172 427 km ekan. 172 427 km yurib turibdi. Necha so'm aytamiz mashina? Buni 65 million aytamiz. 65 million so'm aytilib turibdi. Ustida 1 so'm yarim so'm qaytib kelishib beriladi. 2018 yil Gap yo'q. Telefon nomeri 90lik 90lik 662 662 34 34. 34 34 bemalol telefon qilib bog'lanaverasiz. Navbatdagi mashinamiz 2007 yil Nexia 1 avtomobili bo'ladi. Sonus tramblyor balonlari yaxshi holatda. Orqasi o'rtacha ekan. Metan bor. 4 поколение metan установка etilgan multirollar qo'yilgan. Чехол poliklari bor. Bu пробег i 277 851 deydi. Qatib qolgan emasmi? Halol пробег. Gap yo'q. Hamma eshik. Hamma eshik konditsioner bormi bunda? Yo'q, без konditsioner. Без konditsioner. Gap yo'q. Necha so'm aytamiz? 40 milliondan kelishamiz. 40 million so'm kelishib beriladi. Telefon nomer 90lik 90lik 662 662 34 34. 34 34. Navbatdagi mashinamiz Cobalt avtomobili bo'ladi. 2017 yilda ishlab chiqarilgan mexanik variant. Balonlari уже almashtirishga kelgan. Mashinada metan bormi? Mashinaning ichki holatlari так, чехол poliklar bor ekan. 134 ming kilometr yurib turibdi mashina. Necha so'm aytamiz mashina? 75 aytamiz, головка kutilmagan, motor ochilmagan. 75 million so'm aytilib turibdi, motor ochilmagan, головка kutilmagan deydi. Так, telefon nomer 97lik 97lik 160 160 41 11. 41 11 telefon etib bemalol bog'lanaverasiz. Navbatdagi mashinamiz Spark avtomobili bo'ladi. Avtomat коробка 2017 yilda ishlab chiqarilgan. Balonlari yaxshi holatda. Metan bor. Metanlar ustiga ketilgan. Так, mashinaning ichki salon holatlari. Чехол poliklar bor. 92 394 kilometr yurib turibdi mashina. Necha so'm aytamiz mashina? 60 million so'm aytilib turibdi. Ustida 1 so'm, yarim so'm kelishib qaytib beriladi. Telefon nomer 94 94 142 142 1980. Navbatdagi mashin Cobalt 2022 yilda ishlab chiqarilgan avtomat varianti. Balonlari o'rta holatda. Metan ustiga ketilgan. Mashinani ichki holatlari. Чехол poliklar bor. Mashin 98 573 kilometr yurib turibdi. Necha so'm aytamiz mashina? 125 million so'm aytilib turibdi. Qaytib kelishib beriladi. Краска родной, любой usta bilan kelib tekshirib olaverasiz. Telefon nomer? Ketaveradi. Telefon nomer 94 94 94 75 77 594 74 77 75 77 70. 5 94'lük 594 75 77. Ha, bo'ldi. Eshitildi bu. Так. Keyingi ham sizdan axir, to'g'rimi? 23 bu. 2023 yil bu ham avtomatmi? Ha. 2023 yil avtomat. Bundan metan bor, eng. Mashina tashqi ko'rinishi, mashina balon holatlari ham yaxshi darajada. Mashina ichki holatlari чехол poliklar bor. Mashina 31 ming kilometr yurib turibdi ekan. 31 ming axir bu, eng. Tekshirtirib olaverasiz, родной deydi. Telefon nomer? Shu yog'imi ya? Ochib beray telefon. 94 594 75 77. Gap yo'q. Bergi 14 2014. mexanika. 2014 mexanika. Так, mashina tashqi ko'rinishi, oh, balonlarni o'zgartiradigan gap. Metan bor bunda mang? Gap yo'q. Mashina ichki holatlari. Так, mashina 112 514 kilometr yurib turibdi ekan. Buni necha aytamiz boshi? Краска si родной. Краски родной, любой usta bilan tekshirtilaveradi buni. 85 milliondan kelishamiz. 85 million ustida 1 so'm, yarim so'm qaytib kelishib beradi. 4 balonlar qaytib beraman. Gap yo'q. Shu ya bundan oldingi telefon nomerlari telefon bemalol bog'lanaverasiz. 2021 yil Spark avtomashinasi mexanik varianti bo'ladi. Mashina balonlari уже balonni almashtiradigan vaqt ham kelibdi. Metan bormi? Поколение metanlari bu. Mashina ichki holati. Mashina 81 968 kilometr yurib turibdi. Necha so'm aytamiz mashina boshliq? 90dan kelishadi. 90 million so'm aytilib turibdi, kelishib qaytib beriladi. Bu 1.25 bu motor. Oladi bu telefon nomer? 93'lük 716 0006. 93 716 0006. Telefon etib bemalol bog'lanaverasiz. Navbatdagi mashinamiz Spark avtomashinasi 2020 yilda ishlab chiqarilgan. Balonlari almashtiradigan уже holatga kelgan. Metan bormi boshliq? Metan ustidan ketilgan. Чехол poliklar bor. Так, mashina пробег i 72 500. 76 kilometr yuribdi. Necha so'm aytamiz mashina? Mashina xudo xohlasa 82 ming so'm. 82 million so'm aytilib turibdi, ustidan 1 so'm yarim so'm kelishib beriladi. Telefon nomeri 97'dan 97 359 359 94 02. 94 02 telefon etib aloqasi ko'rasiz. Bittagi mashinamiz 2022 yil Damas avtomashinasi bo'ladi. Balonlari toza, mijigar pultlar uston ketilgan. Arkasını açıp geçeyim mi? Çok açık. Açın açsanız. Yine pultlar bu. Yani ne diyeyim oturmaydı. Yine pultlar. Mijigar pultlar ham bor yana. Metana bu. Ilib ochaverasiz polni, metan bor. Mashinaning ichki salon holatlari 89 ming yurib turibdi. 89 ming kilometr yurib turibdi. 26 kraska только insurance bak kraska. Ikkisini ko'ring. Mashina nerva bu. Motor родной deydi shu. Chekkasi ozroq yabon o'xshaydi. Darvoza degan. Yapış. Telefon nomer? Buni pulini 55 million aytib o'tiribman. Aha, 52 million so'm bo'lsa beraman. aha. Agar bank etib boradigan bo'lsa, только оформление pulini olib keladi. Nomer texpasport bilan оформление Noldan chiqarib berasizmi? Ava. Oylik to'lovi 1 million 700 dan keladi. 5 yilmi? Ava. Man qadaman desalar 51 etib beraman. Xudo xohlasa seni kanalıngga aytib kelsalar 51 beraman. Gap yo'q. Generalni devini desa generalni beraman, оформление desa оформление qilib beraman. Gap yo'q. Telefon nomeri? Telefon nomer 90likdan 702 1908. Gap yo'q. Shu nomerlarga telefon qilib bemalol olib bog'lanaverasiz. Navbatdagi mashinamiz Matiz. Matiz 2012 yil avtomobil yilda ishlab chiqarilgan. Balonlari yaxshi holatda. Mashinada metan bor axang. Mashinada metan bormi? Mashina ichki salon holatlari. Mashin 100 ming kilometr deb qo'yibdi endi. 100 ming o'xshaydi yurgan. Motor açılmadı. Motor ochilmagan 3 portion. Telefon nomeri 97'den 97 349 349 97 77. 97 77 pulni aytmoqmiz puli. Pul 37 milyon gelişemiz. Barter var, bank işlep paramız, yetmenden karışamız azra. General devimiz beriledi. Bo'ladi. Bemalol telefon etib, Sürekli altın fazla durar, notariusun yanında. tamam. Telefon etib bemalol bog'lanaverasiz.